Bunyodkorlik geolokatsiyasida belgilangan navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Farg'ona shahridagi sobiq matadrom hududida yangi turar joy massivi barpo etilmoqda. Bu yerda 59 va undan yuqori qavatli uy-joylar, infratuzilma obyektlari quriladi. Ayni paytda yangi shaharchani barpo etish ishlari boshlandi. Ko'p qavatli uylar qurilishi borasida so'nggi yillarda Farg'ona shahrida ham yirik hajmli ishlar amalga oshirildi. Xususan 2017-yilda 5ta 7 qavatli 210 xonadonli uy-joylar qurilgan bo'lsa, 2018-yilda bu raqam 2 barobarga ko'tarildi. Ya'ni 10ta 7 qavatli 420 xonadonli uylar qurib bitkazilgan. 2019-yilda esa 1064ta xonadonli 36ta ko'p qavatli uy-joylar qurildi. 2020-yilda 1343ta oila o'z xonadoniga ega bo'ldi. Aholini uy-joy bilan ta'minlash dasturi bo'yicha Farg'ona shahrida xususiy sektor tomonidan 2021-yilda 34ta 1168ta xonadonli 7, 9, 12 va 16 qavatli uy-joylar qurib bitkazilib, foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari tavsiyalariga ko'ra, ko'p kvartirali uy-joylar qurilishiga yaxlit massiv shaklidagi yer uchastkalari tanlanishi qator qulayliklar yaratdi. Misol uchun, Farg'ona shahrida 6ta yaxlit massiv shaklida uy-joylar komplekslari barpo etish uchun hududlar tanlab olingan. Shulardan biri shahardagi sobiq matadrom hududida bunyod etilayotgan turar joy massividir. Bu yerda 59 va undan yuqori qavatli uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, barcha uy-joylar 50ta lotga bo'lingan holda auksion savdolariga qo'yilgan. Hozirda 21ta ko'p qavatli uylar uchun yerlar tadbirkorlar tomonidan sotib olindi. 18tasida qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Hozir qurayotganimiz 2ta, 1-ta, 2-chi lotlarda belgilangan ko'p qavatli 9 qavatli binoni quryapmiz. Albatta, 1-chi etajda maishiy xizmat ko'rsatish, do'konlar, savdo majmualari bo'ladi. Undan keyin kvartiramiz 40tadan belgilangan 80ta xonadonga mo'ljallangan uylarni qurib bormoqda biz. O'z vaqtida xonadonlar topshirishimiz uchun ko'p imkoniyatlar yaratildi. Shaharda so'nggi yillarda qurilayotgan ko'p qavatli turar joy binolari nafaqat aholining uy-joyga bo'lgan ehtiyojini qondirmoqda, balki shaharning ko'rkiga ham ko'rk qo'shyapti.